Sultan Mahmud G'aznaviy tushida hamma tishlarining tushib ketganligini ko'rib, cho'chib uyg'ondi. Darhol bir ta'birchini chaqirtirib, tushining ma'nosini so'radi. Sultan Mahmud G'aznaviyga "Bola chaqangiz va qarindoshlaringizning barchasi sizdan oldin o'lib ketadilar. Tushingizning ta'biri shudir," dedi. Bu ta'bir sultonning g'azabini keltirdi. U ta'birchini jazoga yo'lladi. Keyin ikkinchi tush ta'birchisini chaqirtirdi. Bu odam tadbirli, andishali, dono kishi edi. Biroz o'ylab turib, sultonga shunday dedi: "Bolalaringiz qarindoshingizdan ko'ra ham siz uzoq umr ko'rasiz." Bu ta'birchining so'zi Sultan Mahmudga xush kelib, unga in'om ihsonlar berdi. Keyin esa o'z huzurida hozir bo'lganlarga qarab, har ikki ta'birchining ta'biri bir xil, faqat birinchisi nodonligi tufayli o'ylamasdan, andisha qilmasdan qo'pol tarzda ta'bir qildi. Shuning uchun unga jazo berdim. Ikkinchisi esa dono va andishali bo'lgani, o'ylab so'zlagani uchun unga hadiyalar berdim," dedi. Savob